Mamlakatimizda aholi salomatligini asrash va tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini oshirishga qaratilayotgan alohida e'tibor tufayli farmatsevtika sanoati ham jadal rivojlanyapti. Ishlab chiqarilayotgan dori-darmon vositalari turi va sifati ham tobora ortib bormoqda. Farg'ona viloyatida joriy yilda farmatsevtika sohasida 7 ta istiqbolli loyiha amalga oshirildi. Ilg'or texnologiyalar bilan jihozlangan navbatdagi korxona Uchko'prik tumanida o'z ishini boshladi. Uchko'prik tumani Farg'ona viloyatida farmatsevtika tarmog'i tobora taraqqiy topib borayotgan hududga aylanib ulgurdi. Bugunga qadar Uchko'prikda xalq tabobati yo'nalishida turli damlamalar, fitomahsulotlar ishlab chiqaruvchi korxona faoliyat ko'rsatayotgan hamda u turli xalqaro tanlovlarning muntazam g'olibiga aylanib borayotgan bo'lsa, kuni kecha tumanda sanoatlashgan tarzda farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqaruvchi yangi loyiha amalga oshirildi. Muhimi, farmatsevtika sanoatining taraqqiyoti bugun davlat siyosati darajasiga olib chiqilganki, bu orqali aholi arzon va sifatli import o'rnini bosuvchi va eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar tayyorlanishiga kirishilmoqda. Tabletka va kapsula shaklidagi dori vositalarini ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz. Bizda ishlab chiqarilayotgan tabletkalar paratsetamol 02, paratsetamol 05, streptotsit, furatselin, amoksiselin. Bundan asosiy maqsadimiz o'sha viloyatda dori vositalar ishlab chiqarishni mahalliylashtirish, narxini arzonlashtirish, ayniqsa aholini ijtimoiy qatlamlariga ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan dori vositalarini tanqisligi kelib chiqishini oldini olish. Bank kreditlari hamda mahalliy investitsiyalar hisobidan moliyalashtirilgan korxona qisqa fursatda foydalanishga topshirildi. Ilg'or va innovatsion texnologiyalar yil g'oyalaridan kelib chiqib o'rnatildi. Natijada 20 dan ziyod yangi ish o'rinlari vujudga keldi. Muhimi, 50 dan ziyod kapsula va tabletkalar ishlab chiqarish faoliyatining birinchi kunidan amalga oshirila boshlandi. Bu ko'rsatkich bir yilda 2 karaga ortishi kutilmoqda. Kelajakda korxonamizda 100 turdan ortiq dori vositalari ishlab chiqarish nini rejalashtirganmiz. Mazlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz. 2018-2019 yillarda viloyatimizda 12 ta yirik farmatsevtik korxonalarda ishga tushirish rejalashtirilgan. Bunda dori vositalari, tibbiy buyumlar, barcha turdagi antibiotik shaklidagi, kapsula shaklidagi mazlar ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Farg'onada farmatsevtika sanoati yo'nalishida 7 ta loyiha qisqa fursatlarda amalga oshirildi. Masalan, Farg'ona shahridagi mazkur ishlab chiqarish ham xususiy sheriklik asosida farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonaga aylandi. Bundan bir oy avval uning tantanali tarzda foydalanishga topshirish marosimi o'tkazildi. Hozirda mazkur korxonada galenik turdagi dori vositalaridan yod, intiyoz, zelenka, brilliant ko'ki, vodorod perekisi, minovazin, salitsin kislotasi ishlab chiqarish boshlangan. Farg'ona shahridagi korxonaning loyiha qiymati 1,450,000,000 so'mga teng bo'lsa, Uchko'prikdagi korxona qariyb 3,1 milliard so'm mablag' hisobidan bunyod etildi. Korxonalar ishga tushirilishi bilan ularda asosan mahalliy kasb-hunar kollejlarining farmatsiya yo'nalishida kasbiy malaka olgan yoshlar ish bilan band bo'lmoqdalar. Yaqin kelajakda esa mazkur korxonalarda yana 3 milliard so'm qiymatidagi investitsiya kiritish hisobidan tabletka va kapsulalar ishlab chiqarish rejalari tuzilgan. Vitamin va antibiotiklar qatoriga kiruvchi muvaltin, aspirin, karvalol, imodium kabi dori preparatlari tayyorlash amalga oshiriladi.